Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugun biz sizlarga A vitamini haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Agar siz kanalimizga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. A vitamini bolaning sochlari jigarrang bo'lishiga olib keladi. A vitamini yetarli miqdorda iste'mol qilinsa, vitamini manbalariga qarab sochlar rangi turlicha tovlanadi. Jumladan, o'simliklarning sariq, to'q sariq, qizil pigmentlari vitaminning kashoflari bo'lib qovoq, xurma, mango, sabz va boshqalar kabi sariq va to'q sariq o'simliklarda mavjud.